Tolera. Aka mana boklarni qarang. Yelinda o'rini olaman, yelagi to'rt. Mana bolani ham qarang, vashi go'za. Hop, sahar olyapmiz, to'g'risi. Sahar. Soatni ko'rsatib qo'yman. Mana ko'rinishlari yaxshi. Kavshuk qaytarayap turibdi. Bolalari xonajin, sut ko'plari. Olaparodan chiroqlarni olaman deganlarga 3-chi sigirimiz. Mollar cho'lasi ham, cho'lasini pallab olaman deganlarga yana ham arzon qilib beriladi. Kelishtirib beramiz aka. Qaygacha dastavkasi bor? 3-taga yo 2-taga? 2-taga olsa Samarqandgacha aka, 3-taga olsa butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi beramiz. Shunaqlar ichida. Assalomu alaykum a'zolar, sizlar bilan Zohiddin Shobingovdamiz. Sotiladigan 3-ta sigirimiz bor. Sut ko'pidan chiroqligidan deganlarga olib boradi 3-ta sigirimiz. Ular narxini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib bo'lmaydi. Yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlash so'raymiz. Bugun hafta kuniga, juma muborak kun sanamiz. 17 may 2024 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quva Akbarobod mahallasi. Uzoq yaqinda telefonlashinglar do'stlar, xohlasa chiroqlig'idan deganlarga olib boradan 3-ta birinchi chiroqlig yelindorligi ham yelindor sigirlar ekan. Shularni ma'lumotlarini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Uchalasi ham deyarli bo'ylari ham, sifatlari ham bir-biridan qolishmaydigan ekan. 90lik 303 88 21, 33lik 113 09 93 Telegram, WhatsApplar bor. Telefon qo'ng'iroqlar qiziqqanlarga xohlasa arzon qilib uylaringizga 5-ga 800 billarda O'zbekiston bo'ylab iloji bor jo'natib olishdi. Daston Beyler xonadonga ham assalomu alaykum. Telegramdagi tuzimsiz. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Aka, hammaga juma muborak bo'lsa, obunachilaringizga alohida salom deydi. Sizlar yaxshimi? Rahmat, yaxshilab keldingiz. Chiroqlar kelibdi. Ha, xudo xolasa chiroyliklar, sut ko'plar. Sut ko'plar. Sizlarni ham chiqishdan olmasmi olamiz, esda chiqibdi. Rasmga olib beraveramiz. Bo'lmasa borganda ham ko'rib olaveramiz. Tashab beringsiz, tashab ham beraveramiz ular. Tashab beraveramiz. Hozir rasmga ham olaveramiz. Rasmga ham olaveramiz. Yo'masdan oldin hozir tashqari chiqishdan olmasmi olamiz. Boshlaverdik bo'lsami? Boshlaveramiz. Qizlardan boshlaymiz. Estondan boshlaymiz, xudo xolasa. Bunaqa semental rangida qizlardan, chiroqlig'idan. Bolasi xonajin. Nancha dadil bo'libdi? Ha, ancha dadil aka. Bola xonajin. Bolasi 2 oylik bo'lib qoldi aka. 2 oylik. Xonada bormikan asin? Aka, 1 oy bo'lgan qo'yilganiga gumoni bor. Endi 100% biz nima demaymiz? Javob deyamiz. Javob demaymiz. Mana bolani qarang, uzunligini qarang. 1 oylik bonusi bor. Endi aslida xohlasa 1 oylik qochib qolgan bo'lsa, bugundan 1 oylik hisoblashaveramiz. Yo'q, bugundan emas, o'z 1 oydan o'tib qoldi bu aka. Ha, o'tgan. Bolasi 2 oylik bo'lgan, lekin bolasi ham suvali. Hamma yo'q joy. Bo'lar ekan, katta xonajinaki ko'p do'stlar, uzunligi uzun. Xo'sh. Ko'rinishi qorayib ketsa kerak. Hamma yo'q joyda aka, yuvoshligi eng qizig'ini aytaymi? Mollar faqat qaymoq qishlaydigan mollar. Qaymoq qishlaydigan. Ha. Mo'g'ani. 9 ta suti bor aka. Mana bir mahal kelini mollar dimlangan yo'q mana. Ha, xulosa ko'rinishi chiroqli ekan-a? Ha, zo'r, go'zal. Ikkinchini qaymog'i bor aka. Ha, 9 litr sut bor, 7 litrga beramiz, ikkinchini qaymog'i bor. Qaymog'i ko'p. Endi bularda qaymog'i ko'p bo'ladi. Xo'sh, 7 litr sutga qaymog'i ko'pidan deganlar qaymog'i ko'p. Bu ish 1.25 atrof chiqadigan sigir. Nechinchi bolasi bu? Bu 3-chi bolasi aka. 3-chi bolasi. Ha. 3-chi bola. Tishini ko'ramiz. Tishini ko'rsatib ham qo'yaveramiz. Tutalar ham chiroqli ekan. Hamma yo'q o'ziga kelgan aka. Mana. O'ng chap umuman tanlamaydi mollar bugun. Xonasi ko'rinishi chiroqli. Qarang Zohid aka. Bali, mollar vabshe. Sifati ham yaxshi. Hamma yo'q qaytarib turibdi. Tekisligi tekis ekan mollar. Go'zal xudo xolasi. Ko'rinishi uzoqdan ko'rinishi ham yaxshi. Puli nech pul dastavda? Aka, puli 17 million kam bor. Kam bor. Ha. Dastavkalari bor. Dastavkasi vodiy bo'y. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Ha, vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab qilib beraveradi. Ha, kelishsa aka qilib beraveramiz. Samarqand, Buxoro, hamma joyga qilib beraveradi. Xo'sh, 17. 15 yarim desak bo'lami? Yo'q, Zohid aka. Ha. Molni qarang, go'zalligini qarang. 15 yarim ham bor desak, kamini kelisha olinglar. Cho 15 yarim ham bor deylikmi? Yo'q, Zohid aka, aytibdi, 17 million ko'p aytmadi, 18 million aytishyapti misol uchun. Ha. Lekin 17 million kami bor. Ozgina o'tib beramiz. Bo'pti, ko'proq o'tib bering bo'lsa, bunaqa biz 15 ham so'radik, siz nech pul tushib berasiz? Zohid aka, mol mo'g'arinda. Uni oldingizmi bo'pti? Aka, uyga olib borsa, tepib, usib tursa, hali 1000 so'mga bergan bilan foydasi yo'q uni, to'g'risi. Xohlagan tarafidan sog'adi. O'yin chiroqli ekan. Umuman tanlandi. Rangi chiroqli ekan, sifati ham zo'r. 3 bosh hisobda. Bir oydan beri, bir oydan o'tgan, umuman bezovta bo'lgani yo'q. Keling 16 deylik bo'lsa. Yo'q aka, 16 million 700 ming deylik. Yo'q, unaqa demayman. 16 million 250. Yo'q, unda jahlim bo'lib ketadi. Keling dastam.
16.5 million kami. Kamini kelishlar. 16.5 million kami bor. 16 million 500 kami bor. Telefon qilasizlar, molingizni. Mol turishini qarang, go'zalligini, zohda aka. Chiroyli bolasi ham chiroyli. Arzon qilib uylaringizni beshikka, 800 bellar tanlayasizlar. Birinchisiga desalaring yoki xonada bir oylik gumoni bor desalaring, shuni tushuniladi. Qizil ola desalaring. Xudo xolasa aytibman, qochgani ham aniq zohda aka. Ha, nima bo'lsa kerak. Ha. Korrupsiya ham yaxshi. Hamma yo'g'i joyida mollar. Hamma yo'g'i joyida ekan, hatto sifatli tutallari ham kelgan, to'rtta jadalligi. Bu qarang, o'ng chap umuman tanlamaydi mana. Yelinlari chiroyli. Yumshoq yelinlari. To'rtta joydaligi. 7 litr sutga lifo odam olaversin, zohdagi. Ha, biz 9 litr sog'yapmiz, 7 litrga olsin. 9 litr sog'ilyapti, ozroq qilib aytilyapti. Ha, ozroq qilib aytilyapti. Navbat endi ikkinchisiga Olaxonga navbat. Oq qora deganlarga buni ham yelini kelgan ekan. Buniki ham dahshat aka. Chiroyliq mollarni to'lasam tutilar chiroyli. Hamma yo'g'i joyida. Chiroyli mol olib kelyapmizda. Ertagalik olib borsa qo'shnisi qimmat olib qo'yibsan demaydigan. Bu boqit qarang zoqda aka mana. Boqi ham chiroy yaxshi ekan. Boqit qarang. Bolasi xonajin ekan buni. Bolasi xonajin buni ham 3-chi tug'ishi zoqda aka. Buni 12 litr suti bor. 12 suti. 12 ta suti bor, 10 litrga beramiz. 10 litr suti bor va 10 litrga berilaveradi. 12 litr suti bor, 10 litrga beramiz. Buni ham qaymog'i yaxshi. Aka, bu bolani qarang, bolani zohda aka. Bolasi yangi ekan buni. Yangi bolasi. Buni qarang. Nechi kun? Bugun 9 kunlik bo'ldi. Bola uzunligini ham oling zohda aka. Bolasi dadil berib. Buni ham 9 kunlik bo'lgan. 9 kunlik bo'lgan aka. Bolasi ham nasiga o'xshagan, oq qora, chiroyli, lekin enasining yelinlari, tutalari. Go'zal mollarimiz aytayapman, buni qarang. Mana o'ng chap umuman tanlamaydi. 3-chi bolasi. Mana aka. Yetalaganda ham ko'radi. Bokin aka ham shu hozirgina necha pastroq. Nariga 1.30 ga yaqinroq bo'lsa bu. Nari 1.30 bo'lsa bu 1.25. Ha, ashunaqa. Unaqa katta mol bas. Ro'zg'or bob. Ro'zg'or bob. Aytibman, uyga olib borsa ham mazza qilib 12 litr tiniq sog'yapmiz mana. Sut ko'p ekan jonivordan. Ha, sut ko'p zohdagi. Boshiga turadi. 10 litrga olaversin. Libo odam sinagan. Puli necha bor bunisi? Buni puli aka 17 million buniki. Buni talashmaysiz. Ha. 17. Endi buni ham 16 ham deb bo'raylik. Yo, aka unda bo'lmaydi, jon aka. Nimaga? Endi buni 12 ta da suti, buni 9 ta suti. Keling 16 ham deb bo'raylik. Yo, unda bo'lmaydi, zohda aka. Keling bir safar endi. 16 million 800 ming kabi. 16 ham deb endi 1-200 ming bo'ladi. Yo, zohda aka hammasini hali hisob kitobi bor-ku. Men doim aytaman, men unaqa 1 million, 1.5 million foyda qolish shart emas. Ozgina 3-4 ming qolsin, halol pok qolsin. Olib boraman. O'zi mana ko'ryapsiz, siyomkalarda hech kim sutiga javob bermaydi. Lekin men 10 litr sutiga javob. Agar mol 1 gram kam bersam qaytarib olaman. 12 litr sog'yapti. Bir mahal yelini zohda aka mana. Moliy deyishim chiroyli. Mana. Ko'ryapsizmi? Hozirgi kundagi sog'layotgan sut unakda, lekin 10 taga 2 ta kamaytirib aytilyapti. Mana aka. Xudo xolasa borgandan keyin unakda sog'ib olib xursand bo'linglar. Yaxshi baxtsalaring. Yaxshi mol, xudo xolasa, bexijolat. Chiroyli mol ekan. Ha, tishini ham olib ko'rishib olaveradi. Tishini hozir tashlab chiqishda olib ko'rib olamiz, rasmga olamiz. Navbat endi 3-chi sigirimizga. Bu pandaga aka. Buni chiroyli, u ham ola, chiqvozlarga ola. Buni ham tutalari kelgan ekan mana. Hamma yo'g'i joyida bu molda ham aka. Yelinlar chiroyli. Buni ham bo'yashi ozmas farqi bor hozirgindan. Bo'yi nochiroq ha? Bu nocha. Bu ham 1.30 deylik. 1.30 ga yaqinroq. Ha, bu ham 1.30 ga yaqin. Bolasi xonajin ekan. Bolasi xonajin. Buni qarang, novosga o'xshaydi bola. Kaltaligini qarang bolasi chiroyli. 6 kunlik bo'ldi aka. 6 kunlik bolasi xonajin. 6 kunlik bo'ldi. Nechinchi bolasi bu? Bu aka 2-chi bolasi. 2-chisi. 6 kurak? Yo'q, 4 kurak. 4 kurak? Ha. 6-chisi yo'q. Yo'q. Ko'ramiz. Mashina o'zini shuni bitta ochib ko'rib beraylikmi? Yo'q, ichimga olaylik hammasini. Bo'ldi gap. Rasmga olib ham ko'rsatib beraman. Hammasini. Bu bosh qarang zohda aka, buni qarang. Buni qarang, qoching. Buni suti ko'p chekli. 13 ta suti bor buni. Ko'ryapsizmi zohda aka? 20 millionlik mollar bilan bemalol olishaveradi. Suti ham, yelinlari ham chiroyli ekan. Oldi, modasi ham tozaroq shekli janob. Tekizlik ham. Rossiyskidan nima bu chachishgan shekli. Zohda aka, tayi zo'r. Ha, tayi hamma yo'q aytibman. 13 ta beryapti. Ha, 13 litr suti beryapti. 13 ta sut beryapti. Buni ham 11 litr, 10 litrga olsin buni ham zohda aka. 10 litrga. Ha. Mollar aytayapman-ku, xudo xolasa mana, bu qarang. Bosta oling. Chiroyli. O'ng chap umuman tanlamaydi aka. Yelindorligi zo'r ekan, bolasi ham chiroyli. Xonajin bo'lgani yaxshi, bolalar bunaqa bolalar nima? Ha, endi novvoz xonajin bizni qo'limizdan kelsa ekan, hammasini novvoz qilamiz. Kimdir xonajinni ham olish kerak. Hamma novvoz olaversa unda bo'lmaydi. Qachon unalib ketamiz aka? Molni lekin turishi ham bo'yi buni ekan shu 1.30 ga yaqinroq chiqadigan chiroyli mol ekan. Puli nechi bor bunisi? Buni puli 18 million zohdi. Ham bor. Ha. 17 desa bo'ladimi? Yo'q, unda o'zib bo'ladi zohdi. Keling 17 deylik shuni oxirgisini. Yo'q, 17 million 200 ming deylik. Keling 17 desa bo'ladi ekan. Bo'ldi, 17 million kami bor. Kamini kelishlarda. 17 million kami bor, 16 million 800 ming kami bor, 16.5 million kami bor. Kami bor. Mollar hammasidan o'tib beraman. Yaxshi insonlar, o'g'lim mashincha 500 ming, 1 million pulim yetmayapti desa,
sinagani ham beraveraman. Sinagani ham beraveradi. O'zi beryapman ham misol. O'tgan safargi chiqargan mollarim ham mana kecha pullarini tashab edi. 1 milliondan qolyapti. Larsiga anaqasiga javob beradigan halol inson bo'lsa aka, mollarni hammasini sinagani beraman. Beraveradi. 3 kunga sinab oladi. Sababi kun issiq qoldi zoqda aka endi. O'shaning uchun 3 kunga sinagan. Mana mollar hammasi ko'shib turibdi. Saqchi o'zi bilan. Bo'yning ichiga bu mol agar borib mana bolasini salla nima qilib berib tursa borib 15 ta ham sut beradi. Mashibotga 15 ta sut desam ham bo'laveradi zohda. Mom idishi zo'r. To'g'risida erta uyga olib borgandan keyin 13 litr bersa, ana bola 2 litrga aldab deydi. Undan 10 litrga bersam, 13 litr bersa rahmat aytadi. Oshiqcha rost aytgan ekan. To'g'risida. Qayerda yaxshi odam qo'lishi, baqaman degan odam qo'lishi bo'lsa, xolasa sutlari, shu sog'layapti, shu yerda sog'layotgan sutlarni beradi. Sizlar uylaringa borsa ham. Lekin qarash kerak. Biz hali ko'kka qo'yganmiz yo'q zohda aka. Mollar hali ham silyos bilan kunjaramiz. Kuniga 1 kilo yarim kilo kunjara yeyapti. Yurt xudo xolasa aloqa chiqarsalar endi yurtdoshlarni ko'ramiz. 90lik 303 88 21 33lik 113 09 93 Telegram WhatsApplar bor. Telefon qilaverasizlar arzon qilib beriladi. Endi tishlarini ko'rsatamiz. Hozir keyin yurtdoshni ko'rib qo'yamiz. Tishlarni rasmga oldik. Shu birinchi sigirimizni tishini ko'rsatamiz. 8 ta zoqda ketishi. Bu mana shu sigirimiz tishi. Ha, qizildi ichi. Qizildiki. Olaniki. Ikkinchi sigirimizniki, olaniki ko'ribsizlar mana. Xo'sh. O, nasha oxirdagi. Eng chekkada 13 ta suti bordi. 4 kun, 5-sini yordi. 5-sini endi yoryapti, 6-sisi yo'q lekin. 5-sini yoryapti, 4 kun hisoblanadi. 4 kun ekan, haqiqatda yosh ekan jonivor, suti ham zo'r ekan. Mana o'sha yurishtirishni ko'ramiz endi. Mana yurishtirishni ko'rsatamiz. Hamma yo'g'i joyida mana. Yurishtirishlari, ko'rinishlari mana ana qilib xudo xolasa ko'rsatib beramiz. Boklarini oling zohda aka. 12 talik bokka bemalol bas kelaveradi. Biz 9 qatepani 7 taga olsin 9 litr suv olyapti zohda aka. Yelinlar yaxshi. Yurishtirishi ham ko'rsak masroq tek. Bolani ham qarang. Mol tekizligi tekiz ekan-a. Juda. Xohlasa yurishtirishlari, ko'rinishlari. Osha qilib detallab bering. O, unaqa tort. Aloqa chiqasizlar sut ko'pidan, quyug'idan, sut quyug'idan deganlar. Ichiniga javob qaymog'iga. Ikkita katta ichiniga javob. Qaymog'i ko'pidan deganlar bolasi ham dadil mo. Qunajim bo'ladi ekan. Yaxshi katta sigir bo'ladi. Inansiyamiz bo'ydorligi yaxshi. 1.30 chiqsa kerak bo'yi. Xudo xolasa chiqadi. Ichkarida ko'rinmagan bilan maytda hozir ko'rinyapti buni. Ko'rinishlari, yurishtirishlari joyida. Telefon qilaverasizlar. Birinchi sigirimiz. Ishqvozlar qonida gumoni bor odam olaman. Bir oy xudo xolasa. Aniq bu endi biz nima qilib qo'yaveraylik, aka gumon deb qo'yaveraylik. Lekin qonnilarni yalab mol ushit nima qilib qoldi. Ko'proq gumon. Sababi 10 litr sut beryapti o'tda zohda aka. 9 litrga tushdi. O'shancha. Qochib qolgan bo'lsa xudo xolasa. Qarang, yeshi yemagan joylar yedim. Yeyishi ham yaxshi ekan-a. Yeyishi ham zo'r. Olib kiring. Olmayman yo'tdi, yeyaptiki. Xudo xolasa yaxshi edi, qora ekan. Ikkinchi sigirimiz olib chiqdik. Buni ham yeniladi. Hammasini rostini ko'rilasini tutaylar. Aka mana boklarni qarang. Yelindorini olaman, yelak to'rt. Mana bolani ham qarang, vabshi go'za. O, sahar olyapmiz, to'g'risi. Sahar. Soatni ko'rsatib qo'ymayapmiz-ku. Qaytaraveraylik. Sog'ladigan payt bo'ldi. Sog'ladigan payti bo'ldi. Aka, hozir ko'rsatib qo'yaman. Payt bo'ldi, soatni ko'rsatib qo'yamiz. Ashuncha ozmos. Lekin qala bo'lyapti. To'xtatdinglar 1 minut. Yelindorligi ham chiroyli. To'xtatdinglar ham yaxshi. Mo'qaring, zohdagi nari molimizni ko'rsatmoqchi mo'qaring. Uchlasing. Mo'qaring. Aka, qo'yib yuboring. Arg'amchi yelkasiga tashlab qo'ying. Tashing. Mo'k karokalari ham joyida ekan. Bo'yi ham shu 125 kg chiqadi, bolasi ham chiroyli, dadilligi ham dadil. Mo'qaring, zohda aka, mo'qaring. Yelinlar, yumshoqligini qarang. Ko'p sog'ring, ko'p sog'ring. Ya, endi bitta ko'rsatib qo'yaman. Vabshe mol hamma yo'q joyida. Mol zo'r ekan, qatta. Qayerga borsa ham arziydigan, olib paroda ishqovozlar yo'qadigan, chiroyli molni sifatlari joyida, ko'rinishlari. O, osha qilib bitta totib bering, ana. Boki ham zo'r. Bokini ham ko'ryapsizmi, zohda aka? 15 talikka deyapman, 15 ta desam ham bo'ladi. Ha. Misol uchun kimlardir unaqa mansubdir yomonlashdi. O, baqa qaytaring. Kimlardir bularda 15 litr sut deb bor deb aytaveradi. To'g'risida ashna deyapti. Shunaqa deb yuboradiganlar bor. Borini aytilyapti ekan hozirda xolasa. 12 taga olaversin, 10 taga sinagani beramiz. Uylaringga borganda shu aytilgan sutdan kam oshiqroq bersa, to'g'ri. Duo qilib sog'ib ichishadi aka. Kelin deb qolish kerak xolasa. Arzon qilib beriladi. Kelaman deganlarga lakasa tashlab beraveradi. Tashlab beriladi. Bo'ladi. Telefonlashib arzon qilib olaverasizlar. Sut ko'pidan, chiroyligidan deganlarga bu sigirimiz ham sifati ham. Turuvi ham go'zal. Hamma yo'q joyida ekan ko'rsangiz. Bo'ldi, olib kiravering, narigisini. Yoqadigan. Yurishtirishlari joyida. Chiroyli mol lekin. Qani, bosing gasi. Tayni qarang, bokni qarang zohda aka. Yaxshi ekan, mol zo'r ekan. Mol zo'r, xudo xolasa. Uchinchi sigirimiz ha, malika deydimi, nima deydi? Pishiq.
ko'chat deganlar. Ko'chat deganlar. Ham ko'chat, ham sut ko'p deganlar. Bolasini oldingda otmaymi? Men sut ko'p shu ekan o'zi. Ha, sut ko'p. Men sut ko'p shu. Bolajonlar endi bu mana qasdan parodagi. Soxtaga mubari. Rossiyskiylarga tortadigan. Chachishgan bo'lsa kerak, molni yelindoligi ham zo'r. Old orqasi haligi ko'rinishlari shu. Вообще удар. Yelinlar zo'r ekan bu. Sholomon ekan. Sutga olaman deganlarga yoki shu rossiyskiy. Aka, u go'zalligini qarang, mol. Rossiyskiy zotidan bo'lsin deganlarga shu ro'zori bopi. Lekin kelajagi bor, o'sadi deb xolasi hali yaxshi yetib tursa yog'i so'radi. To'rt yurak, endi 5-inchisi yoribdi. Yurtishlari joyida, ko'rinishlari joyida, aloqa qilish fasli. Xudo xolasa Zohid aka maza qilib sovib ichar. Aloqa qilish fasli, yurtishlari, ko'rinishlari joyida. Sog' beramiz endi. Beramiz, solishlarni ko'ramiz. Shularni ham solishlarni ko'rasizlar. Yurtishlariga, ko'rinishlariga gap yo'q. Buni bo'yi shu 1.5 dan oshiq, 1.5 yaqin chiqadi, orqasi balandroq ekan bo'ldi. Bolasi ham xunajin, sut ko'pdi. O'zi yoshgan zot qolish uchun. Xolasa olaman deganlar yo'qadigan. Yuring baqa. Yaxshi mol ekanlik. Sigirlar dog'i sog'ishni boshladi. Uchalasini ham dog'lasa, sog' beramiz, idirib, solishlar. Zot aka, bugun xudo xolasa portlatamiz. Ana shu bo'kirayotgan mol bor-ku, uni ham qo'yamiz hozir. Shvetlar. Ikkinchisi ham keldi. Ikkita katta shvetimiz bor. 20 litr, 18 litrdan suti bor. Bugungi mollar ham sut, ham qaymoq. 5 ta olaman deganga dog'lasa 5 ta olaman deganga 5 ta sigir bor. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib beraman aka. Xo'sh, 5 ta sigirimizni ma'lumotlarini qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Shvet olaman deganlarga 2 ta kuchli shvet bor ekan. 90lik 303 8821 33lik 113 0993. Sog'ishni boshladik. Xudo xolasi Zohid aka mana. Mana qarang. Вообще мол, қалтақ. Азор наполлар. Наполларга келтүс тетип ол десең, тулари ҳам ушашга қулай. Тулашни кетпаймиз бо? Болди ака. Нохоласда туталари, чиролиги. Туталарда ҳам қизлоқлар бор ака. Ҳама ёқ қизлоқлар. Ҳама ёқ қизлоқлар, мана ака. Тулласи бир хил акани? Бир хил, Худо. Узодан кўриниши, наполлари, сифатлари, кўриништлари нохоласда кести эмас, чиролиқ. Aloqa chiqib qolasizlar. Birinchi sigirimiz qizlolar yoki uch boshli yumoni bor desalarni shu sigir tushuniladi. Yoki rasmini olib tashlab olsin, bular osongina. Endi sutlarini uchalasini ham sog' beramiz. Bu qarangda Zohid aka, hozir yana sog'uramiz, bu qarab turing, bu qarang. Bu sutni tushgandagi, bu qarang, bu qarang. Bu qarang, sut qo'yiqligini qarang. Вообще, Xudo xolasa. Endi o'rtada uzib turamiz, sog' bo'lay deilganda, taqirni almashtirayotganda yoki ko'rsatamiz, aloqa qilib qolasizlar. Birinchi sigirimizni deb xolasa mana bo'ldik. Kavushni qaytarib turibdi jonivor, sog' bo'ldik. Taqirni ozginasigan. Ha, mana doimo aytaman, Zohid aka mana boshida ham, oxirida ham bir xil mana. Qachon chiqar ekan sizlar? Ha. Xudo xolasa mollardan baraka topadi aka. Aloqa qilib qolasizlar, sifatligini olaman deganlar yo'qadigan, sog'lig'ini olaman deganlar. Qaymoqda bu qo'yib qo'yib bo'lasizda. Paqir nima gap kelasizmi? Paqir nima ikki olib kelamiz hozir aka. Hoz nechta talik paqir shu? Bu 8 talik aka. Tilim bo'lsa. Hozir 7 tani atrofida berdi. Shunaqa 6 ta ham bo'lavursa. 6 ta bilan 7 tani atrofida. Qarayapti. Pastdagi paqir 20 litrli paqir. 20 litrli paqir bu qarang. U qarang, qo'yiqligini qarang aka. U qarang. Yurak qaymoq Zohid aka. Hali nimali aramazonli shuri aytardi. Smetana deydi-yu va shunaqa. Ha. Ovoz chiroqliroq ekan sizlar haqiqatda qo'yiqligi ham. Qo'yiqligi zo'r qo'yiq aka, Xudo xolasa. Aloqa chiqasizlar, lekin boshdan oxirigacha sog'ilganda kavush qaytarib turdi xolos jonavar. Umuman mollarimizda mashincha g'ubor yo'q. Hammasi kavush qaytarayapti ekan. Hammasi kavush qaytardi. Navbat endi ikkinchi sigirga. Ikkinchi sigirda ham Xudo xolasa solishlarini ko'ramiz, sog' beramiz. Nomalarga telefon qilaverasizlar, arzon qilib beringlar. 90lik 303 8821 33lik 113 0993 Telegram, WhatsApplar bor. Arzon qilib beriladi. Telefon qilaverasizlar. Ismi qo'yaveramiz bu pastda aka. Nar o'naqa beramiz. Ha. Ivan berdi. Bu uzunligi ham gazi bor ekan. Uzunroq bo'lar ekan. Ha, uzun aka, Xudo xolasa. Uzunroq bo'lar ekan.
Turosh ash mashina. Ha, turosh. O nare qop qo'yin joyiga mashina. Tis, qani ichi chayog'ingizni oling. Tis, belini. Bo'l. Bo'l sana endi. Mo'qaring zo'xta aka. Qayna bo'ladi. Ha, zo'r. 20 millionlik mollar bilan bemalol bellashaveradi aka. Xudo xolasa, bejola. Cholligi mol yaxshi mol ekan lekin. Hatto tollari ham zo'r ekan. Tollasi ko'rib qo'yaylik. Mo'qaringizda. Bo'ldi aka. Tollasini ko'rib qo'ysak, uzoqdan ko'rinishi. Napollari ham yaxshi ekan. Uzoqdan ko'rinishi yaxshi. Xudo xolasa, azon qilib beriladi, telefon qilasizlar. Yurishlari, ko'rinishlarini ko'rdik, sog'lishlari ham yaxshi ekan. Hamma yo'q joyda ekan janob. Ha endi bo'ldik. Xullas, ikkinchi paqirga ham yarim paqir atrofida sog'ildi. Bo'g'aring zo'xtaga doim aytaman, hali birinchi boshida ham, oxirida ham bir xilmas. Yaxshigina napollari. Zo'r napollar. Hali o'qqa chiqmasdan ikkinchi sigirimiz ham xullas sog' bo'ldik. Bu endi ko'proq berdi bu birinchidan ko'ra. 12 ta suti bor, 10 taga beramiz dedim zo'xtaga. Bugun ikkita sog'layapti. Qarang, mollarni aniqda qo'yuqlik suti, qarang. Yani ozgina sigan bir paqir bo'ldi, katta paqir. Endi arigini boshlaymiz, xudo xolasi. 3-chi sigirni sog'ib beramiz. Ko'chatdi. 90lik 303 88 21, 33lik 113 09 93. Telegram, WhatsApplar bor, doim xudo xolasi kelaverasizlar, kelaman deganlarga, olaman deganlarga chiroyli sinaqda yosh ko'chat sigirlar doim bo'ladi. Mana idirib buni ham. Bu ham kash qaytarib turibdi. Buni ham sog'ib beramiz. Sog'ishni boshladik mana. Mana zo'xtaga buni ham qarang. Yaxshigina bo'ladi. Ha, dahshat napollar. Ko'rsatmasin, napollari chiroyli tushadi ekan, yaxshi tushadi ekan. Ko'rinishlari yaxshi. Ko'rlasam ko'rib qo'yamizmi? Bo'ldi, aka, to'rovini ko'rsak, to'rovini. Mana zo'xta ekan. Qarang. 3-chisi. To'rasi ham yaxshi ekan. Mana to'r to'ralasini yana ko'r. Uzoqdan ko'rinishi mana ko'rinishlari yaxshi. Kavshuk qaytarib turibdi. Bolalari xonajin, sut ko'plari. Olaparodan chiroqlarini olaman deganlarga 3-chi sigirimiz. Mollar cho'lasi ham. Uchlasini pallab olaman deganlarga yana ham arzon qilib beriladi. Kelishtirib beramiz aka. Qayerga dastavkasi bor? 3 taga yoki 2 taga? 2 taga olsa Samarqandgacha, 3 taga olsa butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi beramiz. Shunaqlar ichida. Shunaqlar ichida. Arzon qilib beriladi, telefon qila olasizlar. Xullasa bu olasizda 3-chi sigirimiz ham bo'ldik, ha? Yoki yo'q, yo'q, zo'xtaga 3 ta yelinni bo'ldik aka. Endi 3 ta yelinni bo'ldik. Yana bittasi sog' beramiz hozir. Ikkinchi paqirga ham sog' beramiz. Xo'sh, buni ham sutini ko'rsatib qo'ysak, aloqaga chiqmasin. 12 tali paqirga 10 talamiz buni sutini aka. Shunga to'kib qo'yamiz. Ha, mo'g'aring sutini qo'yiqligini qarang, ana. Buniki ham sap-sariq aka mana. Buniki ham ko'rinishlari yaxshi. Xo'xlasa, birinchi paqirni to'kdik. Nariyada 2 ta sigirimiz suti mo'y, 2 ta sigir suti. 20 ta sut. Hozir yana boshlaymiz aka. 20 ta chiqmasa ham jizzakamroq chiqadi, lekin zo'r qilib qo'yish suti. 2 tasi suti. Aka, sutlar atepani mollar bu qarang, bo'yinni qarangda mana. Bo'yin ingichkada. Mashmollar. Beraveradi. Mashmol bo'yin ingichka, orqasi baland, parodasi, ko'rinishlari hali ustor olomonlarni kichinroq. Xohlasam ikkinchi paqirda ham sog'ishni boshlandi. Buni ham xohlasa qancha sog'amiz, ko'rsatamiz. Arzon qilib beriladi, telefon qilaverasizlar. 90lik 303 88 21, 33lik 113 09 93 Telegram, WhatsApplar bor. Telefon qilaverasizlar. Mana bo'ldik endi. Endi rosmana bo'ldik-a? Endi rosmana bo'ldik. Xullas, mana 3-chi sigirimiz ham ikkinchi paqiriga. Bu ham mana shu ikkinchiligi bilan bir xil berdi shekilli. Berdi, mo'g'aring zo'xta aka, mo'g'aring. Ko'ryapsizmi, boshida ham, oxirida ham bir xil. Xullas, tutalari ham chiroqligi. Ogondan baraka topadi aka, xudo xolasa. Aloqaga chiqib olasizlar, 3-chi sigirimiz ham ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysak. Mo'g'aring zo'xta aka, mana qarang, mo'g'aring. Mumolimiz mana. Yana sut beradi-da mana, qarang. Yiberdi yana. Buni ham ko'pda. Buni mashina aka 2 marta indisi bor. Indisi bormi? Ha. At qo'yish yerdan chiqib qolib, ko'rasizmi, chap tarafidan ham sog'diraveradi.
Umuman qiziqi yo'q. O'ntap tanlamaydi, vaqti man. Xullasa mana ma'lumotlar yetarli bo'ldi. Buni ham to'kibamiz yo'q. Buni ham mana shu 12 tali paqirga to'kibamiz aka mana. Bu nektarlik. Qo'yiqligini qarang ha, mana. Qarang. Mana aka. Mana. Mana. Ma'lumotlar doniga yetarli bo'ldi. Mana soxtaga paqirni kattaligini olay, ko'rishyapsizmi? Katta paqir ha. Aka mana. Arzon qilib beriladi. Xullas uchovi mana shu yerda 30 ta sut bergandir. Hech olmaganda. 25 ta deylik. Yo'q, 25 tadan ko'p, 30 taga yaqinroqdir balki. 30 taga yaqin atrofida. Shunga o'xshagan sigir olaman deganlarga videoni podlisa qilib qo'ysalar, yaxtaganlar yordam bo'ladi. Keyinroq ko'ryaptilar ham bo'ladi. Xullasa telefonlashaverasizlar. Bosinglar bugun layklar. Bugun faqat bizning kun bo'ladi, aka. Hozir ikkinchi syomkamiz ham bor. Juda katta mollar qo'yamiz. Xullas shvet olaman deganlar ikkinchi videoda ham ko'rasizlar. U videoni topolmaganlarga telefon qilsalar, shu tashabellarlar, sinchalar, aka. Chiqqandan keyin topolmaganlarga tashabellar telefon qilaverasizlar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat. Hammalarni chavolanga Alloh baraka bersin. Uylaringa tanlagan sigirlaringiz beshikkasi yetib borsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sog' bo'linglar, Zohdaga rahmat. Obuna bo'lsalar, sizlarga chiqarib boradigan videolarimiz birinchilardan bo'lib boradi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.